yaxshilik sari. Ko'rsatuv bosh xonasi, doktorlarning joylari. Yaxshilik sari. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabin do'stlar. Yana bir juma oqshomi xayrli bo'lsin. Ruxsor teleradio kanali ijodiy jamoasi Yaxshilik sari ko'rsatuvini navbatdagi sonini e'tiboringizga havola qilishga tayyor. Ko'rsatuvni boshlovchisi Kamina Xayrulla Yo'ldoshev va Toshloq tumani bosh imom xatibi Shukrulla domla Egamberdiyevlar bugun sizning xizmatingizdamiz. Juma oqshomingiz xayrli bo'lsin yana bir bor. Domla, assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat. Shu vaqt bo'ling. Albatta, bugungi mana shu ko'rsatuvimizning navbatdagi soniga qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun jamiki teletomoshabin muxlislari nomidan rahmat aytamiz. Va bugungi ko'rsatuvimizni albatta yana bir yaxshilik istab, xudo xolasa yaxshilik sari qadamda bardavom bo'lamiz. Inshaalloh, savollar bilan, xudo xolasa. Ilohim. Foydali bo'lsin. Albatta, rahmat. Xo'p, demak, vaqtni o'tkazmaymiz, chunki savollar juda ham ko'p, ularga ulgurishimiz kerak. Savolni eshiting, domla. Assalomu alaykum. Men yaqinda mashina sotib oldim. Baraka qilish payti sotuvchi menga, agar siz fikringizdan qaytsangiz, kelishilgan puldan 10 million so'mga kuyasiz. Ya'ni bergan pulingizdan 10 million so'm olib qolaman. Agar men qaytsam, sizga 10 million so'm beraman dedi. Bu qanchalik shariatga to'g'ri keladigan holat? Savol beryaptilar. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hammamizga Allohning rahmati, barakoti bo'lsin ilohim. Hammamizni diniy va dunyoviy ishlarimizga Alloh barakot bersin. Rahmat. Ko'rsatuvimiz foydali va ta'sirli bo'lsin. Bo'ldi. Xo'p, bu savol hozirgi umuman savdo sohasidagi savol eng dolzarb kerak bo'lgan masalalardan deb bilaman, sabab o'zi dinimizda ham halol luqma birinchi o'rinda. Hatto ibodatlarimiz ibodat bo'lishi. Ibodat deganda haj bormi, umra bormi, namozmi, ihsonmi, sadoqatmi, hammasida ulardan oldin qo'yilgan talab halollik. Halollik bu jannat kaliti bo'ladi. Jannatga halol insonlar kiradi. Halol yashaganlar kiradi. Bu halollik yeyishida bo'lsin, gapida bo'lsin, eshitishida bo'lsin, nazarida bo'lsin, qarashida. O'zi hamma ishda halollik talab qilaman. Nazarda halol bo'lsin odam. Ya'ni qandoq mana qarash mumkin bo'lmagan narsalar bor. Gapirish mumkin bo'lmagan narsalar bor, eshitish mumkin bo'lmagan narsalar bor. Shu narsalarni eshitmasin, qaramasin, gapirmasin, g'ibat qilmasin, so'kinmasin, tuhmat qilmasin, bo'xton qilmasin, yolg'on gapirmasin, qasamxo'rlik qilmasin, birovni aldamasin. Shu gapdagi harom bo'lgan narsalar shu. Qulog'ida shu narsalarni eshitmasin. Xuddi shuni singari endi luqmada halollik bu hatto duolarda ijobat bo'lishida. Hatto payg'ambarimiz alayhissalomda hadislar bor. Bir luqma tomog'idan harom o'tsa 40 kun duosi ijobat bo'lmaydi degan payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor. Yana bir hadislari bor. Namoz jannat kaliti bo'lsa, o'sha kalitni jannat eshigiga tushib ochadigan tishlari halol luqma deganlarmi? Bu haqida juda ko'p Alloh Qur'oni Karimda bizga aytadigan sa'dil la ta'kulu amvalakum baynakum bil batil. Ya'ni sizlar oralaringdagi mol-mulklaringni botil yo'l bilan, noto'g'ri yo'l bilan, ya'ni harom yo'l bilan yemanglar deydi. Bu degani musulmonning eng birinchi bilish kerak bo'lgan va unga amal qilish kerak bo'lgan narsa topayotgan dunyosini, tirikchiligini haloldan bo'lishligini o'rganish birinchi farz, amal qilish ikkinchi farz. Xalqimizda deyarli dinimizdagi halol sanalgan va harom sanalgan narsalarni 95% biladi deb bilaman. Xalqimiz biladi. Nima halol, nima harom. Bir 5% chuqur-chuqur masalalar bilan bilinadigan yechimlar bor. Uni bilmay qolgan bo'lish mumkin, lekin uni ham so'rab bilish kerak. Alloh Qur'onda so'ranglar, bilmagan narsalaringizni.
Xo'p, bu ayniqsa mana hozir savdogarlikka alohida mashina purush degan narsa alohida kirib kelgan. Mashina purushlik degan savdo ayniqsa mustaqillikdan keyin kuchaydi. Bo'lib ham hozirgi paytda eng dolzarb va eng katta savdolardan biri bo'lib qoldi. Sabab har bir xonadon o'sha mashina avtomobil egasi bo'lish xohlaydi. Har bitta shaxs. Bilgan buni savdosi kundan kuchaysa kuchayapti, orqaga qaytgani yo'q. Bu ham bir savdo. Lekin achinarli holati mana hozirgi savolga o'xshagan va buni yana qancha ko'rinishlari bor. Bu xila nayranglari. Masalan deylik, bu savollarga javob berishdan avval masalan shuna xila qilayotganlar bor ekan mashina purushlarining ichida. Mashinani original zo'r bitta qismini olib, kamyob qismini. Ha, kamyob qismini olib qo'yib unga qalbaki dublikatini yo farshiviy yo ishlagan, urinib ketgan faqat o'sha egasiga yetkinchi, qo'ldan ketguncha, egasiga yetkinchi degandek shunaqangi narsani qo'yib turib sotadi. Bu ham shar'an harom narsa bu. Lekin qachon harom bo'lmaydi? Qachonki aytsa. Mana shu joyini olib qo'yib, original mana joyini olib bunaqangi qalbaga urinib ketgan, yuziga yetib borgancha to'kilib ketadigan narsa qo'yganman deb aytsa halol bo'ladi. Shuni aytmayapti ekan. Bu mashina o'sha ba'zi bir qo'shtirnoqchilikning mashina purushlarining xilalaridan bittasi. Yana bittasi probeg deydi, ya'ni yurgan kilometrini, masofasini umuman ozaytirib, hatto kompyuterlilarini ham ozaytirishyapti ekan. Masalan 50 ming yurgan mashinani 20 ming, 17 ming qilib orqaga qaytarib, shunaqa qilib sotishyapti ekan. Bu ham harom narsa. Mutlaqo mumkin emas bu. Keyin xo'p, haqiqatan ham bizda bir avariya deyiladi. Avariya bo'lgan mashinani yolg'on gapirib, shamolda eshik tegib ketgan, yoki ustiga nima emish, bittasi aytayaptiki, ustiga naqa men qo'y echki boqardim. Echkilarim chiqib yurib olgani uchun kraska qilganman. Keyin endi ba'zi ustalar biladi-ku, echki yurgan, avariya bo'lgan, hamma o'zi yaxshi bilishadi, aniqlashyapti. Keyin bilsa u avariya bo'lgan mashina. Shuning uchun men aytgan bo'lardim. Umuman bir narsa sotayotgan odam sotayotganingizda hech qachon aybini yashirib sotmang. Aybini yashirish ham yolg'onga kiradi. Ba'zilar aytayotganki, men gapirmadim-ku buni. Mana o'zing ko'rib ol deyapman. Xo'p, mana siz oddiymisiz, mana boshlovchisiz. Men masjidda imom xatibman. Qattan bilamiz mashinani qayerini qana ko'rib olishligini. Mashinani motori qilinganmi, qilinmaganmi, detal alishganmi, alishmaganmi, u mashinaning kraskasi bormi, yo'qmi, qattan bilamiz biz. Yoki qo'y mol bozorida. Biz qayerdan bilamiz qaysi mol qanaqaligini, yo qaysi qo'y, yo qaysi hayvon, yo qush bozor deyilar. Biz qayerdan bilamiz? Shuning uchun buni ochig'ini aytib, kamchiligini aytib, bor aybini aytib sotishlik bizi dinimizning eng birinchi halollikka talab qilib qo'yilgan narsa bu. Endi mana bu narsaga keladigan bo'lsak, savollarga keladigan bo'lsak, bu mutlaqo xato narsa bu. Ba'zi bir endi hammalarda deya olmayman, chunki hamma sohalarda choli kurmaysiz bo'lmaydi degandek, kurmagi bo'ladi, yaxshisi ham bo'ladi. Bu sohada ham, umuman savdo sohasida ham ancha parhez qilib, birovni haqqidan qo'rqib, Allohdan qo'rqib savdo qiladigan savdogarlar bor, shular qatorida mashina purushlar bor. Ularni bilamiz, do'stlarimiz juda ham halollikka e'tibor berishadi. Lekin qo'shtirnoqchilikdagi ba'zi birlar shu ishni qilyapti ekan. Ya'ni aynigan monchiga kuyadi. Mana hozir oldim, sotdim degandan keyin o'zi asl mulk o'tib ketadi. Haligi odam masalan mana ekonmiz misol qilaylik, tushunishga oson bo'ladi. Sizdan men mashina oldim, siz sotdim dedingiz, men oldim dedim, bo'ldi, bu mulk meniki bu. Misol bir oy yo 10 kun yo 5 kundan keyin bo'ldi, men mashinangizni olmaydigan bo'ldim desa, endi siz meni mulkim-ku. Endi boshqatdan savdo qilib olsangiz bo'ladi qaytarib uni. Ha. Yo'q, xo'p, mashinani olmaydigan bo'ldingiz endi, yo to'xtang. Endi men bu sizning mulkingiz bu. Endi bu qaytadan savdo qilamiz biz endi. O'sha kuni, mash kuni necha pul bo'ladi, necha pulga olasiz. Chunki oldim, sotdim deyishimdan mulk o'tib ketadi. Agarchi pulni bermagan bo'lsa ham, mulk o'tadi bunga. O'tgandan keyin haqiqatan bir tomondan
Maşina pürüşlerini de düşünüş gerek. Xaridori naqd turgan joyda bunga beradi. Misol, buni lafziga ishonib, haqiqatan ham bitta xaridor naqd turibdi o'sha pulga. Lekin bu odamga beradi. 10 kundan keyin men pul bera olmaydigan bo'ldim, olmayman. Deydi. Endi kerak bo'lsa 10 kun, bir kunda mashinaning narxi o'zgarishi mumkin. Bir kunda kerak bo'lsa. Keyin nima bo'ladi? Ana kelishmovchilik. Shuning uchun biz bularga aytgan bo'lardik. Men oldim, sotdim deb savdo bo'ldimi? Oldim va sotdim dedimi? Bo'ldi. Endi agar o'sha mulkini qaytarib kelgan bo'lsa, yo'q, bo'ldi, ochdi. Bu siz narsangiz, bu mening narsam biz. Endi sizdan savdo qilib boshqatdan olamiz. Kelishamiz. Men bu mashinangizni, sizning mashinangizni men munchaga olaman deydi. Ana endi oradagi tafovutni o'zlari kelishaveradi. Lekin shu narsaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Olayotganda yerga urib, ayblarni topib olib, xuddi o'sha narsani sotayotganda maqtab ko'kka ko'tarib sotishlik bu sharan durust emas. Rahmat. Ya'ni o'sha odamni nima deydi, olmasligini bilib turib, narxini yerga urib, masalan, 10 minglik narsani men 9 ming beraman, 9200 beraman demasdan savdogarning bitta talablaridan bittasi sotuvchi odam omonatdor bo'lishi kerak. Sotuvchi odam mehribon bo'lishi kerak. Agar yo'q, bo'ldi, ochdi, men sizga shuni 10 mingga beraveradimmi? Ha, 10 mingga beraveradim. Shu 10 mingga olgan mashinam bo'pti, sizdan 10 mingga qaytarib olaman bo'ldi. Bo'ldi, siz bilan biz oramizda hech nima yo'q. Bo'ldi. Hali qarzingizga bo'ldi, shu narsalar yechildi deb turib, chunki shu nariga olib kelgan odam buni o'sha pulga sota olmasdi, lekin bu sota oladi. Bu o'zining himmati, o'zining fazilati. Shunaqa qissalarning maqsadiga muvofiq bo'ladi. Lekin mana oradagi bu aynisa 10 million, bu aynisa 10 million deyish mutlaqo bu shariatimizda savdoda mutlaq shart qilib bo'lmaydigan narsa bu, mumkin emas. Rahmat. Domla, transport sohasiga oid yana bir savol. Bugungi kunda mana qish bu yil juda og'ir keldi, sinovli keldi, anomal sovuq deydi. Lekin shunday bo'lsa ham yurtdoshlarimiz sabr toqatli ekan, eson-omon o'tib oldi. Endi baribir sovuq o'tib ketdi. Yana uylarimiz, ishxonalarimiz, vujudimiz isidi. Lekin o'sha kunlardan asorat qoldi-da. O'sha paytda davlat bütün xalqqa yaxshi bo'lish uchun kechagi kunduz uxlamasdan kengashlar o'tkazib, xalqni nima qilib bo'lsa ham shu anoma sovuq davridan eson-omon olib o'tib olishimiz kerak degan bir o'y bilan bosh qotir turgan paytda bütün davlat va xalqni ham ishongan tadbirkorlari azgina g'irromlikka ham yo'l qo'ydi. Va bu matbuotda ham keng yoritildi. 482 million so'mlik ortiqcha foyda ko'rgan benzin zapravkalari, ya'ni 80 ni 92 deb sotgan. 92 ni 95 qilib sotgan kabi yoki bo'lmasa litrdan aniq urib qo'ygan. 500 grammgacha urib qo'ygan, rasmiy isbotlandi. Endi shaxsan meni o'zimni hayotimda bo'lgan voqea, 80 markali benzinga gazolin qo'shilganini quyib yurardim men. Hid gazni hid keladi sizlarda benzininglardan desam, bilmayman dedi. Oxir oqibat o'zini istimasi oshib ko'rsatdi. Mashinamda ichidagi barcha detallari motor qismidagi o'sha Porsche deydi erib ketgan. Borib usta aytayapti, bu deyapsa qanaqa benzin quyar desam, 80 desam, toza 80 quymagansiz, shu gazolin aralashgan dedi. Keyinchalik o'sha zapravkada ishlab ketganlardan biridan sobiq xodimdan so'rasam, gazolin aralashgan benzin sotardi dedi. Mana shu paytlarda nima bo'ladi, hukm nima bo'ladi? Ko'pchilikda mana shu haqqi bor bu yerda. Harullo ham qaysidir bundan 3 yoki 4 ko'rsatuv oldingisida xuddi shunaqangi benzin shoxobchasida, benzin quyish shoxobchasida ishlayotgan bolani savoli kelgan edi. U endi o'sha ishlayotgan bola xabardor o'lchovida va sifatida yolg'on bor. Men shuna joyda ishlayman. Bu nima degani? O'sha 80 haqiqiy 80 emas, 92 haqiqiy 92 emas. Quyayotgan 20 litr desa, o'zi qonuniy isparenaga chiqaradigan qanchadir grammi bor ekan. U xo'p, u boshqa masala. Shar'an durust, masalan, 10 litrga qonunan necha 100 gram isparenadir ekan, quyayotganda, olayotganda parlanadi. Havo kuch ketadi. Bu necha 100 gramlar tashkil qiladi u. Lekin u yerdagi savollarga ahamiyat bersangiz, shu ko'rsatuvni internetda ko'rsangiz ham bo'ladi. Ya'ni o'lchovida ochiqchasiga biz urib polnayotganini bilamiz, yetishsam bo'ladimi degan savollarga to'liq javob bergan edik. Ya'ni yana shuni bitta qaytarib qo'yamiz. Sifatida va o'lchovida aldashlik shar'an harom bo'ladi.
o'shnaqangi joyda ishlashlik ham shunga sherik bo'ladi, bilib turib. Bilmasak boshqa masala. Lekin bilib turib, o'lchovdan urib qolayotgan, farqi yo'q, u metan bo'ladimi, propan bo'ladimi, benzin bo'ladimi, farqi yo'q, salarka bo'ladimi? Nima bo'lgan taqdirda ham u joyda kelgan mijozi haqqi yotadi. Agar o'sha belgilangan parlanadigandan ziyoda urib qolayotgan bo'lsa, yonki haligi sifatida siz aytmoqchiman 80 deb quyilganingiz, u 80 bo'lmagan, boshqacha 80 bo'lgan, qo'shilgan nimadir bo'lgan. Shu sababli mana siz zararingiz bor-ku. O'shalardan quygan biznes sababli siz ko'rgan zararingiz shariat bo'yicha o'shalar to'lab berish kerak. Aslida. Aslida bu degani sizda qadar necha yuztadir. Necha mingtadir. To'g'rimi? Shuning uchun biz aytgan bo'lardik, xuddi shunaqa shoxobcha ochganlar bo'lsa, agar yo'q sifati bilan miqdorida biz aldamasdan ishlay olamiz desalaring, ishingizni davom ettiring. Bo'lmasa unda ishni to'xtatish kerak. Yo o'sha joyni sotuvga qo'yib sotib olish kerak, yo boshqa narsa ochish kerak. Domla, hozir har kuni ishlayotgan o'sha olaylik qaroqchi zapravka deylik, hammasi ham mas'ul, balki biz ularni tanqid qilmoqchi emasmiz, ularga ta'sir o'tkazmoqchimiz, qalbini mudroq, ko'ngilini uyg'otmoqchimiz-da bu gapim bilan. Ya'ni o'sha har kuni nechidir gramdan urib qolishlik, benzinga shu qo'shimcha bir nimalarni qo'shib sotish foyda qilgan odam har daqiqada har kelgan mashinaga olgan pulidan hozir haromlikmi ajrab qolamiz shunda? Albatta, u siz har kunligini aytyapsiz-a? Ha, o'sha yerda yillar davomida qilgan axir bularni. Ha, endi shu shoxobchani ochgan odam misol deydik. Agar xuddi shu endi buni qanaqadir kompyuterda nimadir qilsa kerak-da, endi men tushunmayman buni. Qilgan bo'lsa, hatto vafotidan keyin bolasi davom ettirsa shu joyda. O'sha necha yil shu ishlagan bo'lsa, shu urib qolish sifatidan, miqdoridan urib qolish aldovni kim o'sha joyda ochib bergan bo'lsa, boshlab bergan bo'lsa, nechta avlodi buni ishlatsa, buni gunohdan unga boradi. U kunlikni qo'ying, bu hayoti davomidagini qo'ying, vafotidan keyin bolasiga qoladi-ku. Masalan, men o'sha deylik, misol men deylik, men bolamga masalan sement sotsam, sementni aldab sotishni o'rgatib o'lib ketdim deylik. Bolam shu ishni davom ettirsa, gunohidan menga boradi. Masalan, misol mo'z sementga kul aralashtirsang, yana bunaqa, yo yem masalasi. Mo'shorxaga suv quyasang, yana bunaqa qilasan deb qanaqadir xiylani ayranglarni o'rgatib, chunki payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, kim bir yomon ishni paydo qilsa va kimgadir o'rgatsa va bunga kim dunyoda amal qiladigan bo'lsa, hammasini gunohidan shunga boradi. Yaxshilik sari. Hamma vitamin kerak. Allohning hikmati bilan o'zi insonni shifosini tabiatga tiqib qo'ygan. Faqat biz uni izlab topsak bo'ldi o'zi aslida. Endi shuni Alloh tabobat ilmini, meditsina ilmini bildirib turib, shu mana masalan hozir oddiy misol oldimizda turibdi, to'g'rimi? Mana mana shu tabiiy ichimlik. Deganim shuni ham Xudo rozi bo'lsin, shular shuni izlab topishib nimagadir foydasi bor edi, shu tabiiy narsani chiqarishadi. Mehrigi yo mana nimas. Shu esimga tushib ketdi hozir oldimga tushdi. Oldimda turganligi uchun. Yaxshilik sari. Deganim shunaqangi vafodor bo'lsak, omonatdor bo'lsak, ishlayotgan joyimizni yo xalqimizni, vatanimizni pulini noto'g'ri o'zlashtirmasak, yemasak, ishlayotgan joyimizni, xalqimizni puliga xiyonat qilmaydigan bo'lsak, ana endiki yurtimizda, ishxonamizda, ishimizda barakot bo'ladi. Siz mani aldashni harakatda bo'lsangiz, men sizni aldash harakatda bo'ladigan bo'lsam, yurtda ham barakot bo'lmaydi, pulimizda ham, ishimizda ham, xonadonimizda ham barakot bo'lmaydi. Bu jiddiy masala. Bu siz va men o'ylayapmiz-ku. Mana buni ko'rsatuvni ko'rayotganlar o'ylayaptiki, bu luqma shu daraja o'ylagandan ziyoda jiddiy masala bu. Tasavvur qiling, halol harom luqma yegan odamni 40 kun duosi ijobat bo'lmaydi, namozi qabul bo'lmaydi. Agar mana namozi kiyayotgan libosingiz agar haromdan bo'lsa, xuddiki najosat usti bosh bilan namoz o'qigandek bo'lasiz. Mana umra haji ketyapti, qaysi pulga to'lab boryapti? Savol. Mana hozir
internet tarmoqlarida ba'zi bir holatlarda eshitamiz. Yetimda haqqini yebdi, uni yebdi, buni yebdi deydi. Xo'p, agar haqiqatdan ham masalan bir saxovat ochibmi yo nimadir qilib, agar o'sha saxovatda xiyonat qilgan bo'lsa, u boshqa xiyonatdan bu yomon narsa hisoblanadi. Bu shu darajada nozik masalada. Misol mana oddiy misol, o'sha saxovatga men aralashmagan ishlarim, aralashmaganim sabablardan bittasi shu. Buni mas'uliyati bu dunyoda ham, qiyomatda ham juda eng nozik masala. O'shaning uchun men ahamiyat bersizman, saxovatga aralashmagan. Bu degan saxovat qilayotganlar yomon qilyapti demoqchi emasmi? Alloh rozi bo'lsin. Agar to'g'ri halol bajarishayotgan bo'lsa, biz ular tikka turib hurmat qilamiz. Shunchalar xalqda qiynalgan qatlamga qo'lidan kelganicha yordam bering. Mana kambag'allikdan chiqarish degan narsa prezidentimiz eng oldiga qo'ygan masalalardan bittasi. Temir daftardan chiqarish eng oldiga qo'yilgan masala. Shu narsaga faqat davlat bir tashkilotlar emas, siz bilan mana hissa qo'shishimiz kerak. Masalan, oddiy misol, sizni sharoitingiz bo'ladigan bo'lsa, bitta temir daftarda turgan ayol hunari bor. Masalan, 6 million, 5 million gibi bitta tikuv mashina ola oladi. Yo hadoya qilib yoki shuni 3 yilda bera olasizmi, 6 million qarzingizni beraman. Shuni olib beradigan bo'lsangiz, u hunar qilish natijasida kerak bo'lsa temir daftardan chiqishi mumkin. Xullas, halollik, sadoqat, bir-birimizga ishonch bo'ladigan bo'lsa, yurtimiz bundan ham gullab yashnaydi inshaalloh. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, uzr gapingizni bo'ldim. Mana bu o'sha shahobchalarga tegishli masala bo'lyaptiki, mashina purushlarga tegishli masala bo'lgan. Men umuman hamma soha egalariga aytgan bo'lardim. Shu o'zingizni sohangizda arxitektor bo'lasizmi, usta bo'lasizmi, o'qituvchi bo'lasizmi, murabbiy, sportdan dars berasizmi, yo umuman kim bo'lsa ham o'z ishingizga sodiq bo'ling, halol bo'ling, o'z ishingizda, o'z kasbingizda, o'z hunaringizda xiyla nayrang degan narsani hatto qalbingizdan ham olib tashlang. Shunda inshaalloh go'zal bo'ladi, chiroyli bo'ladi, barakotli bo'ladi, Alloh xolasin. Demak, topayotgan maoshimizni gap miqdorida emas, halolligida ekanda. Albatta. Agar u bizga ancha kam tuyulsa ham, aynan halolida baraka bor ekan. Halol bo'lsa, o'sha barakotli bo'ladi. Ani inshaalloh o'shanda eng rohat ko'radi. Ehe. Agar ishonilsa, hikmatlarga, rivoyatlarga, hikoyalarga, o'g'itlarga farzandingga borayotgan, berayotgan luqmasi halol bo'lmasa, o'sha albatta kelajakda o'zini ko'rsatadi, bir aks sadosini beradi deydi. Albatta. Endi nima bo'ladi kelajak? Endi shuncha odam mana bolalarini shunaqa pul bilan boqyapti, o'zidan boshqa hech kim bilmaydi kimnidir aldayotganini. Hatto mana shu halollikka bitta men Imom Azam rahmatullohi alayhi bitta voqealarni aytib qo'yay. Bizning mazhab boshimiz Imom Azam nomonimiz sobit rahmatullohi alayhi. Imom Azam deganda hamma biladi, bizning fiqhiy yo'nalishdagi mazhab boshimiz, ya'ni yuradigan yo'limizni bizga chiroyli shakllantirib bergan zot. Ya'ni payg'ambarimiz alayhissalomdan keyin 3-chi asr tobiinlar asrida yashayotganlar. Ya'ni 80-chi hijriyda tug'ilganlar, ya'ni Rasululloh davrlari, sahobalar davri va ulardan keyingi tobiinlar davrida, ya'ni 3-chi asr deganda 300-chi asr emas. Payg'ambarimiz alayhissalom 3-ta asrni maqtaganlar. Mana asrimda o'zlarini vaqtlarini aytganlar va mendan keyingi sahobalar asri va ulardan keyingi asri deganlar, ya'ni 80-chi hijriy, ya'ni 700-chi yillarga to'g'ri keladi bu. Shunda tug'ilganlar. Xo'p, deganim shu kishimi bitta ta'sirli hikoyalar bor. U kishi katta savdogar bo'lganlar, olim bo'lishi bilan birga. Shu kishim o'zlarini shu savdo ishini yuritadigan bir ishchilariga aytadilar, "Mana mahsulotni olib borib falon shaharda soting, lekin mana aybi bor, albatta aytib soting" deydi. Bu odam ketadi, esidan chiqib qoladi. Bu odam taqvodor odam bo'lgan, lekin esidan chiqib har narsa sotib keladi. Sotib kelgandan keyin Imom Azam rahmatullohi alayhi so'raydilar, "Ayblarni aytib sotdingmi?" dedilar. "Yo, aybini aytmabman" deganda, o'sha joyda nech pul, nech tanga tillomi, nech tanga kumushmi, nech pullik savdo qilgan bo'lsalar, hammasini shunday sadaqa qilganlar. Hammasini. Lekin uni savobi yo'q sadaqani. Ha. Endi shubha paydo bo'ldi. Tashab yorgandan ko'ra. Ha. Shubha paydo bo'lib qoldi. Degani bu kishimi shu daraja parhezkor bo'lganliklari. Bu degani bizga nima ta'lim beradi? Bu ochiq harom narsa emas bu, lekin shubhali narsa bu. Shubhali narsadan bizning ulug' zotlarimiz shunaqangi parhez qilgandan keyin ochiq harom narsadan. Mana hozir aytib turilibdi, zaprat deding. U biz aytishimiz shartda, uni o'zi egasi o'zi biladi buni. O'sha sotayotganlar shu narsani aldayotgan kompyuterda qilib berayotganlar. Mana hozir
kompyuter orqali xiralarni qilib berayotgan programmachi bo'lgan. Hammasining puli harom bo'ladi. Chunki o'sha zaporovkada hozir bilsiz, elektron quyish oldin mexanizm bilan quyinglarda. Unda ham qanaqadir eplagan. Hozir birgani bitta programmachi kelib buni qilib bermasa uni eplanmaydi. Eplanmaydi. Yoki mana mashinalarda yurgan masofasini qaytarib berayotganda mashina bir shuni qila olmaydi o'zi kerak ko'pi. Deyarli hammasi uni kimdir kompyuterda qilib beradi. Yo'q, ishchi olgan shunga alohida. Yo'q, qanaqadir yana xila sohada hammasi o'ziga yarasha bitta mutaxassis olganda, masalan, hozir shunaqalar bor ekan, uydagi suv cho'tchiydi, ishlamaydigan qilib qo'yishlik. Shuni yo'lini bilishyapti-ku shuni. Hammasi harom bu narsa. Yo'ki mana uydagi elektr energiyani cho'tchigini. Kerak bo'lsa o'sha yerda, o'sha sohada ishlaydigan odam kelib turib, o'zi 3 millionni yoqib qo'yib, 1 million bilan shuni tinchitib beraman deydi-ku. Oyligi harom bu, xiyonat bu, xalqqa xiyonat bu. Endi o'yling, shu ishni qilaversak, qilaversak, oxiri kamomat kimga? O'zimizga keladimi? Hozir o'zim shunaqangi suv, svet, gazda ishlayotgan xodimlarni o'zini shunaqa qilishi, hammasini bilmayman albatta, ba'zi birini. Shunaqa qilayotgan yoki shu bilan kelishib o'zi iltimos qilib shuni qildirayotganlar. Nima bu degani o'zi o'tirgan shohni o'zi aralayapti degan. O'zimiz butun xalqqa xiyonatmi bu? Keyin bu yoqda biz turib olib nima deymiz? U una bo'lyapti, mani o'chiyapman. Ha biz xo'p, ta'minot bor, iste'mol bor. Biz iste'molchilarmizda. Xo'p, endi joy kelganda aytibdi, iste'mol madaniyatini xalq bilyaptimi? Mana oddiy misol internetda o'qidim, Yevropada hamma o'zi Yevropa davlatlarida hamma internetlarda, televizorlarda e'lon qilingan uylaringizning gradusini 1 gradusga tushiringlar. Bu degani 24 bo'lsa 23 qilinglar. Tasavvur qiling, bu e'tiborsiz gradusda kerak bo'lsa, e'tiborga olinmaydigan gradus. Lekin hisob-kitoblarni qarang. O'sha iqtisodchilar hisob-kitob qilganda, agar Yevropada yashaydigan o'sha davlatdagilar agar uylaridagi isitishda, bu qishdagi isitishda 1 gradusga pasaytiradigan bo'lsa, Yevropaga ketayotgan gaz 7% ga ekonom bo'ladi deyapti. Bu nima degani desa, misol 100 paqir deydigan bo'lsa, o'sha 93 paqirga tushadi degan. 7 ta paqir ekonom bo'ladi degan. Shu darajada payg'ambarimiz alayhisolamda kim tejamkor iqtisod qilsa, kambag'allik ko'rmaydi deganlar. Xo'p. Xo'p, biz bugun hansa endi mayli shu ko'rsatuv 20-chi cho'zilib qolsa, lekin joy kelganda aytib qo'yamiz. Mavsumimizda bizda internetga chiqib olib, mana mo shitimiz yoniyapti, mo stolvamiz yoniyapti deb videoga olib qo'yishdi, bilyapti xalqa. Xo'p. Xo'p, qo'yyapsan bu. Yana nima deb peshadi? Jiji yig'lamasa ona taom bermaydi. Ya'ni usti emizmaydi deganda yig'lasa keyin xo'p, to'xtatdi. Nimaga yoniyapti degan savol. Xo'p, o'sha iste'molchilar, ya'ni o'sha aholi, xonadon, siz yo men. Mana shu ko'rayotganlar. Xo'p, o'zimiz vijdonimiz oldi to'xta. Mani uyda 4 ta lampochkasini olaylik. Mani uyda o'chirib qo'ying. Mani uyda mana qishda biz fortishkamizni ochib yotibmiz deyotganlar bu. Issig'ini pasaytir. To'g'rimi? Xo'p, xalq masalan gaz isitishga juda ko'p qishda talab bo'lganligi uchun xo'p, siz qalin nima deydi, kurtkada o'tirgan bo'lsangiz, men maykada o'tirmay, men ham bitta ko'ynakda o'tiradigan qilib uyimni issig'ini 28 emas, 20 qiling. To'g'rimi? O'sha 8 sizga ketsin. Iste'mol madaniyatini bilyapmizmi degan savol. Iste'mol madaniyatini bilmaydi, ta'minotdan shikoyat qilib yuraveradi. Biz aksincha xalq tilida aytaylik, pirilloq deydi, tortadigan qo'yishadi. Ana endi xuddi shu masala mana yetib keldi. Ana endi xo'p, mana shularni internetlarda ba'zi bir blogerlar, ba'zi bir xonadonlarda o'kin bitta bloger ukamizni ko'rib qoldim internetda. Yerdan olib kelgan kolodisni ichiga motorcha qo'ygan. Bitta xonadon. Bu hammasi harom narsa. Nimaga? Sizni meni uni haqqini yo men qo'ygan bo'lsa, siz haqqingiz tortib olmasin, isinib o'tirsam. Ha, unda isinib o'tirsam, unda tahorat qilsam, unda namoz o'qisam durust bo'ladi o'ylaysizmi? Umuman dursunmi? Shuning uchun bu xalq, biz o'zimiz ham iste'mol madaniyatini o'rganishimiz kerak. Siz meni, men sizni va hammamiz bir-birimizni o'ylashimiz kerak. Haqiqatda o'ylayaptimi shuni? Svetini o'chirib yuribdim, pasaytiryaptim. Xo'p, elektrni isitadigan narsa qo'yadigan bo'lsa shuni shartbas-ku, tella bitta maykada o'tiradigan daraja uyni isitish. Bunaqa yengil narsada o'tiradigan darajada, bu degani adashmasam 24-25 gradus yetadi. Shu gradusga yetqisin. Qolgan haliga aytdim-ku, 1 gradusga pasaytirsa 7% kamayar ekan. Shuni biz ham qilaylikda shuni.
Hadım non urmasdan da şu özümüzü vatan, özümüzü xalq, özümüzü millatda, özümüzü xalqda boshga kelgan narsa bu. Endi qarang, o'shanaqangi boshimizga qiyinchilik kelib turganda, hali siz aytmoqchi, mana ba'zi birlar aytdingiz-ku, mana hozir bizim masalasida shunday narsalar aralashtirib xalqni boshiga bir qiyinchilik, bir musibat kelib turgan paytda shundan xalqdan foydalanib oladigan odam odammi? U vijdon bormi? Men uni odam deb bilmayman. Men uni vijdonsiz deb bilaman. Yana yo'q, bor benzinni yo'q deb turib, keyin qimmatga sotish. Endi masalan haligi qaysir ko'rsatuvda ham aytdik, koronavirus kelgan paytda 10 ming so'mlik dorilar 800 ming, 5 ming, 700 ming chiqib ketishi misolda. Agar tabiiy ravishda bo'lgan bo'lsa boshqa masala. Lekin sun'iy ravishda kimlar qilgan bo'lsa, hammasini puli halol bo'lmaydi ular. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, bu endi Endi bu bechoralar nima qilish kerak endi? Ertaga baribir ertami kechmi o'ladi bular. Xudoning huzuriga borguncha tozalanish kerak. Endi tavba qiladi. O'sha xalqdan yegan pulini hammasini savob umid qilmasdan egalarini topsa egalariga qaytarib beradi. Bo'lmasa qiynalgan odamlarga savob umid qilmasdan 10 yil zapravkada benzin sotgan yoqilib qo'y shoxobchasining boshlig'i 10 yillik o'sha topgan pulini egasini topa olmaydi. Aldovdan topgan. Aldovdan topgan. O'zi hisobi bor uni. O'sha hisobini tarqatish kerak bo'ladi sadaqa qilib. Savob umid qilmaydi lekin. Nimaga desa, chunki harom narsada savob umid qilib bo'lmaydi. Janubiy Koreyadan bitta hazil latifa kelgan edi. O'tgan safar ham ko'rsatuvimizni hazil bilan tugatgandik. Benzin quysam, Seulda 1 litr kam urib beribdi. Deyapti. Tushib, endi karizchasiga bilar ekan tildi. A sen 1 litr kam uryapsan, Xudodan qo'rqmaysanmi? U dunyodan qo'rqmaysanmi? Desa, biz majusiy bo'lsak, xudosiz bo'lsak, u dunyomiz bormi bizni degan ekan. Endi bu gapga bir kulib qo'ydik radioda. Ko'pchilik bundan ta'sirlandi. Lekin faqat zapravkachi, dorini aytdik, boshqani aytdik, birovlarni haqqini tortib olayotgan oilalarda aytyapmiz, gaz, svet, elektrni har xil uskunalarda o'rnatib. Demak, siz aytganingizga qaraganda kimlarnidir haqqini oylar, yillar davomida tortib olayotgan odamlar, balki biz ham kimdandir nohaq haqqini tortib olgandirmiz. Men o'ylanib qoldim hozir. Men o'zimni isloq qilishim kerak. Xo'p. Endi o'ylab qarasam, birov bilan bog'liq hech qachon ish qilmagandirman, lekin qaysidir jabhada xato qilgandirman. Men o'ylamoqchiman, hurmatli tomoshabin do'stlar. Chunki bu dunyoda yashaymiz, jasadimiz chirib ketadi yo'q bo'lib, lekin abadiy ruhimiz Allohda oldida hamisha sof va pokiza bo'lish kerak. Iymonimiz bilan borishimiz kerak Allohning oldiga. Siz ham o'ylab ko'ringchi, umringiz davomida nimani o'g'irlab yedingiz? Nimani bildirmasdan birovning haqqini yedingiz va yiyapsiz? Endi gapiraveradi bular degani bilan yo'q. Bu bizi gapamas. Bu bizi gapmas bu. Bir biz insonlar nima uchun dunyoga kelamiz degan ekan buyuk faylasuflardan biri Goethe. Shunda biz bir-birimizga ayrim narsalarni eslatib turish uchun ham bu hayotga kelamiz degan ekan. Yaxshilik sari ko'rsatuvining bugungi shiori biz sizlarga ayrim narsalarni eslatgimiz keldi. Agar esingizda bo'lsa, bizniki ham eslatib qo'yasiz degan umiddamiz. Nomlar, juda yaxshi suhbat bo'ldi. Bitta o'sha avtomobil savdosidan kelib chiqib, qator savollarga mana javob berildi. Muxlislarimiz albatta savollariga bugun javob topildigan umidamiz. Mana qo'yib qo'yaring, mana 1 million oluvdim bermayapti, 2 million oluvdim bermayapti degan gapni bir chetga suraylik. Butun umr o'zimiz bilmaganda harom yeyotgan bo'lishimiz mumkin ekan. Buni bir do'ppini qo'yib, bugun ko'rsatuvdan keyin o'ylab ko'ring. Ilo. Domla, keling, Alloh bizga tirikligimizda yo'q qilgan xatolarimizni qalbimizga solsin, o'zi ko'rsatsin, to'g'irlashga imkon bersin. Duo qilinglar. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Bey parvardigor din, hammamiz aybimiz bor, xatolarimiz bor. Faqat bizning ishimiz shuni anglab, shunga tavba qilish. Alloh hammamizga tavba nasib qilsin, ilohim. Tavba qilganmiz, yana tavba qilamiz. Xatolardan, gunohlardan uzoqda bo'lishimizni Alloh hammamizga nasib qilsin. Yomon ishlarimizni tan olib, bunga tavba qilishlikda ham Alloh bizga nasib qilsin. Alloh Qur'onda tavba qilguvchilarni yaxshi ko'raman degan ilohim. Bizlarni xuddi shunday bandalarni qatorida bo'lishimizni Alloh o'zi nasib qilsin ilohim. Xudoy taolo shu yurtimizda xalqimizni qaysidir ma'noda xizmatini qilib, savdo-sotiq bilan shug'ullanayotgan hamma hamyurtlarimizni ilohim avvalo topayotganlarga Alloh barakot bersin. Yomon yo'l bilan topishdan Alloh saqlasin. Halol yaxshi yo'l bilan xalqimizga, millatimizga, vatanimizga manfaatli holatda
savdo hunar qilishlikni Alloh hammamizga o'zi nasib qilsin. Allohumma salli va sallim va barik ala nabiyina Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in. Kelgusi juma oqshomida ko'rsatuvda yana ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Rahmat Alloh. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ko'rsatuv bosh homisi Doktor Ali Choylari.